çıkardan kam kılmayan gözünün nuru anamdır. Kalbim dertine gimidar ona canım rahmet minbar. Yüzlere nurli yanan bor gözünün nuru anamdır. Rahmet. Rahmet. Assalomu alaykum. Hojaxon yaxshimisiz? Yaxshiman. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Bu yoshlarni ko'pini ko'ring. Farzandlaringiz baxtli bo'lsin, sog'-salomat bo'ling. Farzandlaringiz nomidan keldik. Mana shu gullarni ochib yurasiz ekan. Qabul bo'lasiz. Tabriklaymiz. Barcha farzandlaringiz nomidan. Rahmat. Hammangizga rahmat. Onajon, otajon endi bir qarindan guvoh berasizlar, keyin yana qo'shnilarimizga aytib beramiz. Yaratgan Allohim, shunday yaxshi ulug' kunlarda, shunday qarindosh urug', tug'an urug'lar bilan mana shu aziz farzandlarimiz, shu shoirona yigitlarimiz bilan shu davrada yetkazgani shukr. Allohning haqqiga hamd sanolar bo'lsin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shu yetaman bugun 53 yoshga kiribdi. Allohim payg'ambar yoshlariga yetkazsin. 63-ga kelsin. Yana payg'ambar yoshlari shu yigitlarim yana kelib xizmat qilishga nasib qilsin. Alloh hamisha qadamlaringlar qulqug'i bo'lsin. Shu opam ham umriga umr, rizqiga rizq. Qo'shilsin Allohim shu farzandlarini. Safarda yurgan mo'min musulmonlar qatorida yurgan farzandlarini ham Alloh o'z panohida saqlasin. Topganlariga baraka bilan yaxshi kunlarda mana shu aziz onasi bilan diydor ko'rishga yetkizsin. Hamisha yuzi yorug' qilsin Allohim tug'ilgan kunlarini ustida, to'ylarini ustida, to'kin dasturxon ustida yurishni nasib qilsin. Do'stga xor, dushmanga zor, nomardga muhtoj qilmasin. Muhtojlikdan, g'ariblikdan Allohim hamisha jumlai jahonimiz bilan qo'shib saqlagan bo'lsin Alloh taolo. Allohim rahmat sizlarga, rahmat. Namozdan o'tirib olasizlar. Qo'shiblaringizdan. Bolam bobon misan deb onam qo'ng'iroq qildim. Yilda bir yuz ko'rmadim, nega yo'qlab bormadim? Qo'ng'iroqdan qilmadim, onam qo'ng'iroq qildim. Yordasting dardize, faqat onam g'amim ye. Bolam bobon misan deb onam qo'ng'iroq qildim. Otamizga ham to'g'risini aytaveramizmi? Turibman qaddim kerib, g'urur toqoyasida, yuribman davrim ichida, dadamning soyasida, davron umr yo'llarim, gulzor o'yingu so'llarim, ko'kka yetar qo'llarim, dadamning soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'nmadim, dadamning soyasida. Dadamning soyasida, dadamning soyasida, yuribman qaddim kerib, dadamning soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim. Onam mening jannatim, dadamning soyasida. Onam mening jannatim, dadamning soyasida. Dadamning soyasida, dadamning soyasida, yuribman qaddim kerib, dadamning soyasida.
yoqsa qolli nurani so'zi balli men bir xoqon misoli dadam soyasida topkanlarim to'y bo'ldi so'yganlarim qo'y bo'ldi dadam soyasida dadamning soyasida sababchilari shu opamizni ham yoshlariga yoshlar qo'shilsin, baxtini, kamolini ko'rsin farzandlarini ham. Shu bolalarimiz ham ovozlariga ovoz qo'shilsin, ishlariga, kasb-koriga barakotlar bersin. Shunaqa yangi yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Farzandlarini baxtini, kamolini ko'rib, doimo bayram, to'kin sochinliklar ko'p bo'lsin. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Yaxshilik kunlar bo'lsin. Martabalar ulug' bo'lsin, tilaklar ichidan izlab topganim. Alloh nigohini sizga qaratsin. Allohdan yagona o'tinchim bu kun. Sizdek insonlarni ko'proq yarasin. Xolajonim, tug'ilgan kuningiz bilan barcha dunyodagi eng go'zal orzu-tilaklarni faqat sizga tilab qolaman, xola. Umringiz hamisha uzoq bo'lsin. Rahmat. Hamisha baxtingizga sog'lik. Aynan. Sen ham aytdingiz-ku. Meni baxtimga, akalarim baxtiga hamisha sog'omon bo'ling. Bunaqa yoshlar rahmat, seni boringa shukrlar. Sen bor ekansan, shuncha dasturxonlar yozib, hurmat qilib, shunchalik kirdingmi? Seni boringa shukr. Onajonim, mehribonamsiz. Siz gül bo'lsangiz, men mehribonim, ko'zim ochib sizni ko'rdim, siz tufayli inson bo'ldim. Rahmat, rahmat. Shu farzandlarimni ham tan jonlarimiz sog' bo'lsin. Safarda yurgan Temur, Muhriddin, Ozoda, Sadoqat kelinlarimni, shu Mohigul qizimni ham oyday baxtini bersin. Meni baxtimga doim otasini baxtiga sog'omon bo'lsin. Allohim doim o'sha bolalarimni ham dastyorlariga baraka bersin. Rahmat bolalarimni hammasiga tan joni sog' bo'lsin.